Assalomu alaykum, kanalimiz hurmatli obunachilari, hurmatli vatandoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan xonadonlarimiz Bo'ron заправка tarafida bo'ladi. Urganch shahrimizda 2 qavatli, 200 kvadrat metr под ключ holatdagi xonadonlarimiz, azizlar. Bir atradan eshik shu yerda цоколь qilgan, цоколь ni kafel qilib beradi bu yerda. Yana парковочный место si bor, mashina qo'yadigan. Ступенька lar ham qilingan, балясина ham o'rnatilgan. Балясина ham oq цвет da chiroyli qilib bo'yab qo'ydilar. Balkon ham ekan, alifallar ham qilingan, azizlar. Gaz va suvdan muammosi yo'q. Счётчик lar ham qo'yilgan, bu gazdan tashqari qani hamma ishi tayyor. Bir gaz счётчик ni qo'yib bersangizlar o'zlaringiz olgandan keyin tayyor xonadon, to'g'ri girib berishidan. Fasadlar строитель lar qilganlar, girish ishlari. Bu ishlardan bismillah deb giramiz. Kirgandan beri 2-3 размер da прихожий zonasi, chap tarafimizda elektrik avtomatlari, devorlar обои qilingan bu yerda lyustralar ham osilgan. O'ng tarafimizda раковина qo'yilgan. Kafellar ham qilganlar. Bu yerda radiatorlar ham bor. Bu yerda nasos qo'yilgan suv uchun, напор i yaxshi bo'lishi uchun, azizlar. Bu yer dalan qismimiz bo'ladi. 3 9 размер da tushgan, azizlar. Eshiklar high-tech uslubdagi eshiklardan, devorlar обои lar ham ajoyib обои lardan qilingan. Потолок larimiz o'rta montajli, chetlari gipsokarton bilan qoplangan. O'ng tarafimizda bu yerda zal qismi birinchi. Yerimiz 3 6 metr размер da tushgan. Devorlar обои ning ajoyib нежный цвет обои lardan foydalanganlar, chiroyli обои lardan. Lyustralar ham osilgan, hamma radiatorlari bor, aynalar plastik ramlarlar. Shaharni zo'r место sida, bog'cha, maktablardan muammosi yo'q. Transportlar 13 28 o'tib turibdi. Bu tarafida лестница miz ikkinchi chiqadan quyma betondan, usti kafel bilan qoplangan. Qurishdan yerlar нержавейка dan bo'lgan, azizlar. Bu yerda санузел qismi bo'ladi. Санузел ni ham ko'rsatib o'tamiz. Санузел ham полный tayyor. Kafeldan chiqib turibdi, vanna, unitaz, раковина qo'yilgan. Дымоход joylari bor, потолок lar plastik. Hamma ishlab turibdi, azizlar. Tarafimiz oshxona qismi 3 4 размер da обои lar qilingan. Lyustralar osilgan, потолок lar натяжной qilingan, azizlar. Tayyor xonadon, to'g'ri girib yashaydi. Aristonlar qo'yganlar, fartiklar qilingan, zamonaviy двухконтурный настенный отопление lar ham o'rnatilgan. Lyustralar ham chiroyli lyustralardan. Oyoq laminat polda yayilgan. Laminat qilingan bir bog' tarafini ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, bog'ining katta tushgan. Bu yerda topchan qo'yib dam olib o'tiradigan место lari bor. Зеленый zonasi ham katta, круговой teshgan bo'lgan, paxsalar ham baland etib o'rilgan. Ajoyib xonadon, 200 kvadrat metrdan ikkisi bor, azizlar. Bu hovlimiz 5000 dollar arzonroq, пожарный kotlosi bor, пожарный kotlosi 5000 dollar qimmat. Oxirida narxini aytib o'tamiz. Videomizni to'liq ko'rib borishingizni so'raymiz, azizlar. Лестница miz usti kafel qilingan. Qurishidan yerlar нержавейка qilingan, azizlar. O'ng tarafimizda ikki xonasi, chap tarafda ikki xonasi bor yana. Bular zal, bu yerda спальня. 3 4 размер da tushgan ikki спальня si bor. Lyustralar osilgan, oyoq laminatlar yayilgan. Lyustralar ham o'rnatilgan, hamma yer обои dan chiqib turibdi. Bu yerimiz ham 3 4 размер da radiatorlar qo'yilgan, обои lar ham ajoyib bundan tanlaganlar. Санузел imiz ham qo'lli tayyor endi, kafel qilib turibdi. Oyoq tiylar ham, devorlar ham. Потолок lar plastik, vanna, unitaz, раковина qo'yilgan. Suv, свет, gazda gap turibdi hammasi. Bir gazni tushishgan qo'ysangizlar bo'ldi. Bu yerimiz 3 6 размер da tushgan zal qismi, ikki zali bor. Bundan balkonga chiqsangizlar bo'ladi, azizlar. Lyustralar ham osilgan. Потолок lar gipsokarton bilan qoplangan. Radiatorlar ham yana ko'paytirib qo'yganlar qo'rg'asin. Balkon qismining балясина o'rnatilgan. Yozda chiqib dam olmoqqa место si ham bor, ajoyib. Bog' tarafi ham katta. Zallar ham katta katta zali 3 6 размер da. Oyoq laminatlar yayilgan, обои lar qilingan, aynalar plastik olingan. Radiatorlar ham qo'yilgan. Hurmatli obunachilar va hurmatli do'stlar, xonadonimizni joylashgan место sini aytib o'tadigan bo'lsak, Urganch shahrimizda Bo'ron заправка orqa tarafida ikki qavatli, 200 kvadrat metrdan ikki dona xonadonimiz bor. Bu turganimiz 80 ming dollar, yonboshidagi пожарный kotlosi 85 ming dollar. Xom pishgan kirpichdan solingan. Birinchi этаж plita, ikkinchi этаж esa og'och bilan bosilgan. Narxini yana bir takrorlab o'tamiz. Пожарный kotlosi 85 ming, bu 80 ming dollar, azizlar. Под ключ tayyor xonadon. Bog'lar ham katta tushgan, строитель lar ham qilingan. Bir цоколь ni kafelni qilib beradilar, shu ish chiqargan bo'lgani. Парковочный места lar ham bor. Dokumentini muammosi yo'q, to'g'ri odlarınızga o'tadi, hurmatli obunachilar. Kimgadir to'g'ri keladigan bo'lsa, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qilaversa, kelib ustida savdolashib olishlaringiz mumkin. Hamma sog'lik omonlik tilaymiz. Keyingi roliklarimizda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.